Assalomu alaykum, futbol xlatmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Barsa klublardan qancha qarzligi oshkor bo'ldi. Moliyaviy muammolar botqog'idan chiqa olmagan Barselona ayrim futbolchilarning transfer pullarini ham oxirigacha to'lamagani ma'lum bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, kataloniyaliklar bir guruh futbolchilar olingan jamoalardan umumiy hisobda 115 million euro qarz bo'lib qolgan. Xususan klub prezidenti Joan Laporta Mirelem Pjanic transfer uchun Juventusga yana 39 million euro to'lash kerak. Shuningdek, Ajax Frenki De Jong va Serginho Desni Kataloniyaga jo'natganida transfer pullarini oxirigacha olmagan. Hozir Barsa bu o'yinchilar transferni to'liq yopish uchun umumiy hisobda 48 million eurodan voz kechishga majbur. Shuningdek, Barselona bo'ynida braziliyalik yulduz Felipe Coutinho transferdan qolib ketgan 13 million euroni ham Liverpulga o'tkazib berish vazifasi ham bor. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Timo Werner o'zi haqidagi mish-mishlarni rad etdi. Timo Wernerning Chelsea'dagi muvaffaqiyatsiz o'yinlari ta'sirida hujumchiga boshqa klublardan takliflar tushmoqda. Britaniya ommaviy axborot vositalari futbolchining Bavariyaga o'tishini tezlashib ketdi va nemis klubi uni ijaraga olmoqchi ekanligini xabar qilishdi. Ammo Wernerning o'zi Express'de internet nashriga bergan intervyusida bu ma'lumotni rad etdi. Forwardning ta'kidlashicha u haqiqatan ham London jamoasidagi mavqeidan norozi, lekin shu sababli Angliya poytaxtini tark etishni istamagan. Agar Rojdestvo oldidan ma'lum miqdordagi o'yin o'tkazmasam, ketaman deb aytmayapman. Hozircha men bor e'tiborimni Chelsea'ning asosiy tarkibidan joy olishga qaratganman deya xulosa qildi Werner. Mbappe Fransiya terma jamoasi rekordini o'rnatdi. Fransiya terma jamoasi hujumchisi Kylian Mbappe UEFA Millatlar Ligasi musobaqasi doirasida Belgiyaga qarshi o'yinda ishtirok etib, bitta gol va bitta assist muallifiga aylandi. Fransiyalik futbolchi uchun kechagi bahs milliy jamoa safidagi 52-chi uchrashuv bo'ldi. Mbappe mazkur natijaga 22 yoshi 291 kunlikda erishdi hamda bunday natija qayd etgan eng yosh o'yinchiga aylandi. Shu paytgacha rekord Karim Benzemaga tegishli edi. Real hujumchisi 50 ta o'yinlik davomida 24 yoshi 240 kunlikda zab etgandi. Yangi narx Holland Mbappega ancha yaqinlashdi. Transfer Market portali Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Hollandning narxini ancha oshirdi. Norvegiyalik o'yinchining narxi 130 million eurodan 150 million euroga oshirildi. Holland ushbu ko'rsatkich bo'yicha Paris Saint-Germain forvardi Kylian Mbappedan ortda qolmoqda. 160 million euro. 3-chi pog'onani esa Tottenham hujumchisi Harry Kane 120 million euro bilan egallab turibdi. 21 yoshli Holland joriy mavsum Dortmund safida barcha musobaqalar doirasida 8 ta o'yinda maydonga tushib, 11 ta gol va 4 ta golli uzatma muallifiga aylandi. Uning klubi bilan shartnomasi 2024-yilning yoziga qadar tuzilgan. Newcastle muxlislari klubning yangi rahbar qo'liga o'tganini xursandchilik bilan qarshi olishdi. Angliya Premier Ligasi Newcastle klubi Saudiya Arabiston investitsiya jamg'armasi boshqaruviga o'tgani haqida xabar tarqatgach, qarg'alar muxlislari bu xabarni katta xursandchilik bilan qarshi olishdi. Ular jamoa yangi xo'jayin boshqaruvida muvaffaqiyatga erishishiga ishonmoqda. Ular Newcastle'ni 14 yil boshqargan Michael Ashley'ni yomon ko'rib qolishgandi. Ayni paytda jamoa atigi 3 ochko to'plagan holda APL jadvalida 19-chi o'rinni egallab turibdi. Newcastle'ning yangi direktori va'da beraman, biz APL chempioni bo'lamiz. Angliyaning Newcastle klubi yangi direktori Amanda Stavely klubning juda katta rejalari borligini ta'kidladi. Jamoa Premier Liganing eng yuqori pog'onasida bo'lish kerak. Vaqt kerak, lekin men va'da beraman, biz jadvalda 1-chi o'rinni egallab, APL chempioniga aylanamiz. Angliyada juda jiddiy raqobat bor, lekin bu bizni qo'rqitmaydi. Bu mamlakat dunyoning eng yaxshi futboliga ega va Newcastle dunyoning eng yaxshi jamoasi.
klub sovrinlarini qo'lga kiritishga harakat qiladi. Biz Premier Ligada oltin medal olishimiz va Yevropa maydonlarida ham muvaffaqiyat qozonishimiz kerak. Bizda ajoyib jamoa bor, eng yaxshi tarkibni shakllantirishimiz kerak. Men murabbiy bilan uchrashdim. Biz yangi murabbiy qidirmagunimizcha u jamoada qoladi deya iqtibos keltirdi Stefli. Klopp Liverpool bilan shartnoma tugagach murabbiylikda tanaffus qilmoqchi. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp kelajak borasidagi rejalari bilan o'rtoqlashdi. Eslatamiz, nemis mutaxassisi va qizillar o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2024-yilgacha mo'ljallangan. Liverpooldan keyin men kamida 1 yil tanaffus qilmoqchiman. Endi menda bo'sh vaqt yo'q, lekin dunyoni ko'rishni xohlayman. Klopp bilan yana 3 yillik shartnoma tuzdim. Bu juda uzoq vaqt, dedi Klopp. Yurgen Klopp Liverpoolni 2015-yildan buyon boshqarib kelmoqda. Germaniyalik mutaxassis bilan birgalikda jamoa Chempionlar Ligasi va Angliya Premier Ligasida g'olib chiqdi. Barcelona Atletico futbolchisini sotib olmoqchi. Barcelona Atletico vingeriga qiziqish bildirmoqda. Todo Fichashert nashri so'zlariga ko'ra, Tomale markataloniklar xarid qiladigan futbolchi ro'yxatiga kiritilgan. Futbolchining shartnomasi 2023-yilning yozgacha amal qiladi va transfer narxi 25 million euroga baholanmoqda. Joriy mavsumda Neymar 7 ta o'yinda 2 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Laporta Xaviga nima uchun Kumanni iste'foga chiqarmaganini tushuntirdi. Barcelona prezidenti Joan Laporta Assad bosh murabbiy Xavi bilan aloqada bo'lib turibdi. Kataloniya radio tarqatgan xabarga ko'ra, funksioner o'zaro suhbat davomida Xaviga nima uchun Ronald Kumanni iste'foga chiqarmaganini tushuntirgan. Barsa rahbarining ta'kidlashicha, sabr qilish hamda jarohatlangan futbolchilarning safga qaytishini kutish zarur. Shunda Kuman boshqaruvidagi jamoa sovrinlar uchun kurasha oladi. Eslatamiz, Barcelona 7 o'yindan keyin hisobida bitta zaxiraga ega bo'lgan holda La Liga jadvalida 9-o'rinni egallab turibdi. Real Xabiga Liverpoolga o'tishi mumkin. Liverpool Real yarim himoyasi Marco Asensio bilan shartnoma imzolamoqchi. Bu haqda ABC nashri jurnalistlari ma'lum qildi. Transfer kelasi yilning yanvar oyida amalga oshishi mumkin. Transfer market 25 yoshli Asensioni 35 million euroga baholamoqda. Aftidan futbolchi Carlo Ancelotti rejalariga kiritilmagan. Joriy mavsumda Asensio 7 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi. Chelsea yetakchisi Atletico Madridga o'tishi mumkin. Chelsea futbolchisi Marco Alonso faoliyatini boshqa jamoada davom ettirishi mumkin. Bu haqda Todo Fichashert nashri xabar bermoqda. Manbada aytilishi, Alonsoga Atletico Madrid qiziqish bildirmoqda. Ispaniya terma jamoasi a'zosi 2022-yilning yanvarida yoki yozgi transferlar mavsumida boshqa jamoaga o'tishi mumkin. Himoyachining amaldagi shartnomasi 2023-yilda tugaydi. Marco Tuchel uchun muhim futbolchi hisoblansa-da, uning shartnomasini uzaytirish borasida hali rasmiy taklif olmagan. Bu uning La Ligaga qaytishini yanada oydinlashtiradi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.